Zor TV telekanalı takdim etadi. Kim bu ayol? Tanımayım. Qasamxo'r. Şu bolalar ham pulingizni so'ramang. Qarg'ishlikda o'lib ketasan sen bola. Senga Rossiyadan kim ishtob berdi o'zi? Hozircha pul bor. Agar qarta o'ynagan bo'lsangiz, dadangizga aytaman. Qartadan boshqa yo'li yo'qmi pul topishi? Eris pul topib kelganiga aldanmang. Boshida ataylab yutqazib berishadi. Yo bu yigitlar bilan o'rmonga ketasan, yo qimorga tikkan narsangni berasan. Lobarni topmasang o'lasan bola. Rossiyaga borgandan keyin lobar boshqasini topdi. Qimorbozlarga qo'shqo'llab tutqazgan sizdek erkakdan orqalaman.